Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhtaram ahli sahabat, Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ya bi'atad hamd sanalarımız bulsun ve hamd-i Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat şerif durumlarımız bulsun. Üşbu ütürüşümüzü sabahsı bulgen nikah tümleri buliyetten kelin ki yollarımızda berratigar alem kalplar vereceğim ki hayırlik şer'i maksatlar muvaffak eylesin. Ömürleri uzun, kısları ruh olsun. Gelecekte bilerden doğulacak farzanlar İslam dinine hizmet kılıyan hafız-ı Kur'an alimlerden bu işini berratigar alem bize nasip eylesin. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerine muvaffak النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني هي نكلاب البتة أولى قرشليك نكاح لما عليك مني سيجن عادت لرمدا نزدلا قيس بالكشيكي نكاح لنشيكي إمكان اعتبار مادي تماما مبلغ بار يشغن مسكن وطن بار شند حالت هم يلغز يشغن منسى فليس مني بس أماني أمت لنسلر الحمد لله من أبز مسلمان لجده فرزندلمز بلاغت يشك يتكنده أنا أغل بوسى قز أخر برمزكن قزمز بوسى يخش صالح قطوالي كيولر مناسب دنكيسى أنا قزمز نكاح كوي نقلمنده وطانلر يخش نيتلر دخلر دعا كوشركن هم بلرمزده البته اغل قزدر بار منش نکاح ننشتیک جریانی کگنده انا کلن اخترشتیک بولده پیغمبر علیه السلام منشو حق ده نهایت ده بزرگه چرایلیک این ضرور نصیحت ده نکنه گلده که المرأتو تنکهو لعربعین دیگه نکرده یعنی البته کیو بولمش اوزنین نکاحگه آلی دیگان کلن نه to'rtta fazilati hislati bo'ladi dedilar. Ana shu to'rttadan bittasiga ishvoz bo'lib, ana uni nikohiga oladi dedilar. Inshaalloh mana shularni hozir qo'limizdan kelgancha bitta-bitta ana sanab o'rganib chiqamiz. Birinchisi, limaliha. Ba'zi bir kuyovlar kelin bo'lmishni faqat mol-u dunyosiga, boyligiga ishvoz bo'lib, nikohiga oladi dedilar. Uning noqis aqli bo'yicha mana shu boy badavlat xonadonga kuyov bo'lsam, boy kishini qizini nikohiga olsam, umrimning oxirigacha rohat farog'atda qiynalmasdan yashayman degan xato fikr bo'lar ekan. Nihoyatda bu xato ekan muhtaram. Yosh uylanishlik arafasida turgan yigitchalar, mana shuni yaxshilab eslab olinglar. Hech qachon kelinni boyligiga ishvoz bo'lib nikohiga olmanglar. Bu albatta xato, katta xatolardan ekan. Ana uni boyligini, ota-onasini boyligini sizni umringizni oxirigacha hech kim vakil qilib bog'lab bermagan. Uni ana hayotda ko'rib turibmiz, o'lim yosh tanlamas ekan, vaqtiki vafot etsa ana uni boyligi ham tugaydi. Har kuni boylikni ishlatishlik bilan boylik o'z-o'zidan yo'q bo'lar ekan. Shuning uchun kuyov bo'lmish o'zi tijorat qilib, dehqonchilik qilib, bir kasb kamolat qilsa, Parvardigori olamni o'zi unga darsiga, rizqiga barakot berib qo'yar ekan. Shuning uchun hech qachon kelinni boyligiga ishvoz bo'lib olishlik bu xato ekan. Bizni farzandlarimizga u baxt keltirmas ekan. Ikkinchisi, vali jamaliha. Ba'zi birlar kelin bo'lmishni na dinu diyonati qiziqtiradi, na uni odob axloqi, hayosi, ibosi, taqvosi qiziqtirmaydi, lekin u faqat husni jamoli, go'zalligiga mahliyo ishvoz bo'lmagan, hech narsaga qaramaydi, ota-onasini ham gapiga, nasihatiga quloq solmaydi. Nima bo'lsa ham mana shu chiroyli go'zal qizni nikohimga olsam bo'ldi deydi.
Elbette hammamız çiroyli narsani yaxshi ko'ramiz, lekin u ham abadiy emas ekan, o'tkinchi ekan. Ana yoshi o'tishlik bilan uni sochi oqaradi, peshanasiga tirish tushadigan, beli kuchayadi, o'z-o'zidan o'tkinchi vaqtinchalik narsa ekan. Uchinchisi nima deysa, vali hasabiha, vali nasabiha deyiladi. Kelib bo'lmishni ota-onasini bir shon shohradi, katta bir fabrika zavodlarni rahbari bo'lsa, nasl-nasabli bo'lsa deydi. Bu ham bir tomondan to'g'ri, u ham o'tkinchi ekan. Shuning uchun to'rtinchisi nima deysa, vali diniha fa alayka bi zati dinidir. Albatta men sizlarga soliha, taqvoli, ibodatli, hayoli soliha qizlarni tavsiya qilaman dedilar. Ana muhtaram birodarlar, yuqoridagi uchtasini tavsiya qilmadilar. Ana shu uchtasidan bittasini tanlasang, seni o'g'ling nikohdagi baxtli yashay demayaptilar. Balki valideyniha, men sizlarga din va diyonatlik taqvoligini tavsiya qilaman. Fa alayka bi zati din deyaptilar. Shuning uchun muhtaram birodarlar, yosh uylanishlik arafasida turgan yigitlar, kuyovlar, ota-onalarimiz, xolalarimiz, ammalarimiz zo'vchilikka kirishayotganda mana shu hadisni ana ularga eslatib, yodlariga solib qo'yaylik. Misol uchun bir mahallada yaxshi bir qiz bor, ibodatli, namozxon, hayoli, taqvoli, lekin darvozasi xunuk, tomini shipri bo'lmasa, ko'p ayollarimiz bu bizga to'g'ri kelmaydi. Xudolarni oldiga yorib qolarimizda bir betayin ta'lim-tarbiyasiz boyligiga shubhat bo'lganini nikohlantiryapti. Alal oqibat 2 oy, 6 oydan keyin ajrashib turibdi. Ana uni boyligi ham zebu ziynati ham ko'zga ko'rinmayapti. Chunki unda odob yo'q. Qaynota-qaynotani hurmat qilmaydi. Erga itoat yo'q, ana shunday tomonlar bilan ana oila parokandalikka uchrab, ajrashishlarning ko'pligini asl sababi ana shu payg'ambar alayhissalotu vasallamning hozirga aytilgan nasihatlariga itoat qilmaganligimiz sabab bo'lyapti ekan. Mana bugungi kunda nihoyatda ajralishlik ko'payib ketdi. Buning asl sababi mana shu payg'ambarimizni hadislariga, nasihatlariga itoat qilmaganligimizdan ekan. Shuning uchun zo'vchilikka yuradigan o'sha xola, kinnoya opalarimizga mana shuni tushuntirib boraylik. Chunki payg'ambar alayhissalom ad-dinu nasihatlar, din bu nasihat qilishlikdir. Ana shu oila masalasi ham chiroyli bir ta'lim, tarbiya, nasihat yo'lga qo'yib, oila qursak, ana farzandlarimiz baxtli bo'lar ekan. Ana endi nikoh o'qilindi, to'ylar o'tdi, kelin kuyovni uyiga bordi. Yana bir savol tug'iladiki, oilada kim rahbar bo'ladi degan savol bor. Bunga ham Parvardigor olam o'zining kalomida Surai Niso bor, Niso surasi. Mana shu surada bayon qilib aytadiki, A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allah ba'dhum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Ushbu oyati karimada Parvardigor olam aytayaptiki, albatta men erkaklarni ba'zilarini ba'zilaridan fazilatli qilib qo'ydim deyapti. Demak, erkak kishi ayol kishiga nisbatan fazilatliroq ekan, ham jismonan baquvvat ekan, kin aqli ham yetuk bo'lar ekan erkak kishiniki. Oiladagi har xil bir tadbir bo'ladimi, muammoli ishlar bo'ladimi, ana uni yechimini, muammosini yechadigan ham erkak kishi bo'lar ekan. Nima sababdan erkak kishi rahbar bo'lsa, min amvalihim, ana topgan mol dunyosidan ayoliga moddiy tomondan uning ehtiyojlarini qondirganligi sababidan bo'lar ekan. Demak, muhtaram birodarlar, ushbu oyatga muvofiq Parvardigor albatta men erkaklarni ayollar tepasiga rahbar, boshliq qilib saylab qo'ydim deyapti.
Shuning uchun oilada rahbarlikni ayol kishi emas, balki erkak kishi o'z zimmasiga olishligini Parvardigor olam ushbu oyatda mana bayon qilyapti. Mana shu yerda erkak kishi oilada rahbar degani ayoliga zulm qilish, aziyat berishlik deb tushunmaslik lozim ekan. Balki oiladagi ana ayol kishini ta'minotini moddiy tomondan, ma'naviy tomondan o'zi yeganidek yedirar ekan, libos kiysa unga ham kiydirar ekan, ana uni maskan bilan, uy bilan, jihoz bilan ta'minlashki, barchasi erkak kishi zimmasida bo'lar ekan. Mana shunga ham ana e'tibor beraylik. Alhamdulillah, mana bugungi kunda ancha bu kelin-kuyovlar o'rtasidagi mana bu oldi-berdi masalalar yo'lga tushib qoldi. Bundan 4-5 yil oldin nihoyatda bir zalolatga, jaholatga ketib qolgan edik. Ya'ni kelin tomonga bitta uyni to'la to'kischa qimmatbaho mebellaru uni divan kreslosiyu hamma narsasini baxtli bir g'ururi yo'q, hamiyati yo'q kuyovlar uyalmasdan kelin tomonga ana yuklab qo'yatiruvdi. Lekin bugungi kunda mana amru ma'ruf nahi munkarlarni ta'siri bo'lib ko'p kuyovlarimiz inshaalloh kelin tomondan biror narsa olib keltirmasdan ana o'zlari qilishyapti. Alhamdulillah, bu xursandchilik ekan. Ya'ni yaqin kunlarda nikohlanishlik talabida turgan kuyovlarimiz ham mana shunga amal qilaylik. Ana u qizni 17 yosh, 18 yosh nihoyatda chiroyli tarbiyalab, sizni munosib ko'rib, sizga bir insonni nikohingizga beryapti. Ana shuni o'zi kifoya qilar ekan. Demak, ayol kishini uy bilan, maskan bilan, uni uyda ichidagi jihozlar bilan ta'minlashlikni barchasi erkak kishi zimmasida bo'lar ekan. Mana shunga ham e'tibor beraylik, ayollarimizga ham tushuntiraylik. Ana endi yuqoridagi oyatga yana qaytsak, demak, va bima anfaqu min amwalihim, ayol kishini moddiy tomondan hamma ehtiyojini qondirishlik ham ana erkak kishini zimmasida bo'lar ekan. Ana endi oyat davomida aytiladiki, fasolihatu qonitatun hafizatun lil-g'oyb bima hafizalloh. Ana endi qanoatli, ibodatlik, soliha ayollar erini, u xoh o'zini shahrida muqim bo'lsin, xoh safarga chiqqan bo'lsin, lekin uyida emas, mana shunday holatda ham erini, obro'yini, hurmatini, uni mol-u mulkini muhofaza qilguvchi bo'lsin deyapti Parvardigor. Erini safardaligidan foydalanib, yoki o'zini shahrida muqim holatda, lekin uyida emas, mana shunday holatdan foydalanib qo'shnima qo'shni, ko'chama ko'cha yurishlikdan Parvardigor ana qaytaryapti. Erini xoh uyda bo'lsin, xoh safarda bo'lsin, ana uni mol-u mulkini, hurmatini muhofaza qilib, uyida ibodatini qilib, zikrini qilib o'tirishlikka Parvardigor uni buyuryapti. Payg'ambar alayhissalotu vassallam aytadilarki, qaysi bir ayolingki eridan beruxsat izn olmasdan ko'cha haklasa, eshikdan chiqsa, to undan eri rozi bo'lmaguncha ana farishtalar la'natida bo'ladi dedilar. Shuni ham ana kelinlarimizga, qizlarimizga ta'limini beraylik. Payg'ambar alayhissalotu vassallam yana aytadilarki, akrimu avladakum va ahsinu adabahum deganlar. Farzandlaringizni ehtirom qiling, ularni ikrom qiling va shu bilan barobarlikda ularni ta'lim tarbiya odobini go'zal husn-u xulq bilan tarbiyalab qo'ying deyaptilar. Shuning uchun muhtaram birodarlar, o'g'illarimizni ham, qizlarimizni ham nikohga, oila qurishlikka ana tayyorlab qo'yaylik ekan. Albatta, buning uchun ana Shayx Muhammad Solih Muhammad Yusuf rahimahullohni baxtiyor oila degan kitoblari bor. Oila haqida ana shuni olib, ana o'qitaylik, o'rgataylik, oilaga tayyorlab bormoqligimiz lozim bo'lar ekan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana muborak hadislarida ayollar haqida xush xabar berib
aytadilar ki Bismillahirrahmanirrahim İza sallatil mer'atu khamsaha ve sama şahraha ve hafizat farcaha ve ata'at zavcaha qila laha udhuli min ayyi abwabil cenneti şi'ti dediler. Yani kaysıdır ayoli ki Huday-i Tebarek ve Teala farz kılgen zimmesindeki beş vakit namazı okup yürgen bulsa bana inşallah 15 günden yine Ramazan ayı kiri yaptı. Ramazan ayı kirgen de hem ruzasını tutgen bulsa ve hafizat farcaha ve iffetini, namusunu, namahrem erkeklerden muhafaza kılgen bulsa ve ata'at zavcaha ve ilinin itaatı da hayat geçirgen bulsa ana cennetinin haklayan darvazasından kirdilerken bu ayetlerimizde ana mukafat hoşşabereken bana şu hadislerine hem bulacak nikah arafası durgan kızlarımızda ana çüntüreydi bana şu hadis nihayette kereylik nasihatlerindeyken Allah subhanahu ve teala yani Kur'an-ı Kerim'de merhamet kıladiyyi estaizu billah Ya eyyuhallezine amanu ku enfusakum ve ahlikum nara ve kuduhan nasu ve ficaretu aleyha melaiketun ilazun şidad la ya'suna allaha ma amarahum ve yef'aluna ma yumarun sadakallahu azim. Üçbu ayeti kerimede Parvardigar alem etdi ki ey menge iman keltirgen mumin zatlar deyipti. Sen avvalambar uz nefsine yani ailede erkek kişi rahbar bo'ladigan bo'lsa avvalambar erkek kişi uz nefsine ana undan so'ng va ahlikum va ahli ayol o'g'il qiz farzandlaringni yoqilg'isi insonlardan u toshlardan bo'lgan jahannamning olovidan o'tidan asra deyapti. Ana muhtaram birodarlar, shu yerga bir yana e'tibor bilan qarasak, aytilyaptiki, yoqilg'isi insonlardan u toshlardan bo'lgan jahannamning o'tidan asra deyapti. Demak muhtaram birodarlar, ushbu oyatda aytilishicha Parvardigori olam jahannamni qizdirishlikka mana shu do'zaxga tushgan insonlarni o'zini va unga qo'shib tosh bilan qizdirar ekan. Ana endi faras qilaylik, o'zimiz ibodatda, taqvoda, hajga borganmiz, lekin ayolimiz, qizimiz benamoz, fosiq, dangasa butun umrini ibodatsiz o'tkazib yuborgan. Ana ko'z oldimizda biz jannatga kirib turibmiz-ku, lekin ayolimiz, qizimiz jahannamning o'tini bo'lib yonib tursa, bu nihoyatda achinarli, og'ir holat bo'lar ekan. Parvardigor olam mana shuni bizlarga mana ogoh qilib, o'zining kalomida bayon qilyapti. Ana endi oyatning davomida aytiladiki, u jahannamning darvozasini oldida Allohga isyon qilmaydigan nihoyatda bir darg'azab, qo'rs, qo'pol xizmatkor farishtalar bo'lar ekan. Ular na aka-ukachilik, tanish-bilishlik, pora berib jinoyatdan qutulishlik bo'lmas ekan. Alloh taolo bir bandani nimaga hukm qilsa, ana ular o'shani bajaruvchi bo'lar ekan. Demak muhtaram birodarlar, mana shu oyatlardan o'zimizga ana xulosa chiqarib olaylik ekan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda yana marhamat qilib aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Alloha kaseera." Ushbu oyatda Parvardigor aytayaptiki, batahqir sizlar uchun Allohga qaytishdan umidi bor, Allohni ko'p zikr qilguvchi mu'minlar uchun Rasulullohdan go'zal namuna, ibrat andoza bor deyapti. Demak muhtaram birodarlar, bizlar har bitta qilayotgan ishimizni ana Rasulullohni
hayotlarini, tarixlarini o'rganib, o'qib, hayotimizga tatbiq qilib, ana u kishidan namuna andoz olishlikka Parvardigor olam ushbu oyatda ana targ'ib qilyapti. Albatta buning uchun hammalarimiz ana payg'ambar alayhissalotu vasallamning tarixlarini o'qib o'rganaylik va farzandlarimizga ham ana ta'lim beraylik ekan. Peygamber aleyhissalatu vesselam yine dediler ki لِكُلِّ شَيْءٍ مِفْتَاحٌ dediler. Her bir nesne için kalit gereği buladı, açık ediyordular. Misal için bana işkine kulüple gezdenken kalitli yukarı basılması açabilmeysiz. وَالْمِفْتَاحُ الْجَنَّةُ وَالصَّلَةُ dediler. Ana cennetin kaliti bu namaz dediler. Kaysi bir kişi ki Allah'ın huzuruna binamazlar safdan bo'lib borsa, ana u uchun jannat bekor bo'lar ekan darvozasi. Shuning uchun muhtaram birodarlar, qaysiki ichimizda hammalarimizning orzuyimiz jannatga kirish, albatta buning uchun mana payg'ambar aytganlaridek, uning kaliti bo'lishi kerak ekan. Kaliti bu albatta namoz bo'lar ekan. Alloh subhanahu va taolo yana Qur'oni Karimda aytadi: "Astag'izu billah يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله أي من إيمان كيلتلقان مؤمن صدر سيزلان بو يشب برغن حياة دنيا إنجزد فقط وفقط مال دنيا لن إنجزن كوبيت رشتكني غم تشوش بلن فرزندن إنجزن غم تشوش الله نين ذكردن توز قويمسن ديلي يبت Mufassirlar hammalari Allohning zikridan murod bir kunda 5 vaqt namoz o'qimoqli deyishgan ekan. Va man yaf'al zalika alayda qaysi bir kishiki mana shu ikkita ishni rukas qilib ibodatdan to'silsa, nimaga namoz o'qimayapsizsa, bozorga chiqaman, uchastka qurish kerak, mashina olish kerak, ballarni tashkur degan bahonalar bilan bahona qilsa, bilib qo'ysinki, faulaika humul khosirun, ana o'sha kishilar ziyon ko'rguvchilar, pushaymon yeguvchilardan bo'lib qolar ekan. Ana muhtaram birodarlar, hayotda ko'rib turibmiz, namoz o'qigan kishini ham farzandi bor, unga ham mol-u dunyo kerak, lekin ibodatga ta'sir qilmayapti. Ana shu oyatlardan bizlarga xulosa shuki, dunyoni ham ibodatni ham bevosita olib yursak, hammasiga Xudo o'zi baraka berar ekan. Shuning uchun ibodatimiz ham vaqtida bo'lsin ekan, ana dunyo ishlarimizni ham vaqtida qilaylik ekan. Ana shunga ham ana e'tibor beraylik. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Amin. Allohumma robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasana va qina azaban nar. Parvardigor olam ushbu aytilgan amru ma'ruf nahi munkarlarni hammalarimiz uchun mutaassir manfaatga aylagin. Nikoh to'ylari bo'layotgan kelin-kuyovlarimizni baxtli, saodatli, ahl oilalardan qilgin. Rahmatga ya Rabb. Assalomu alaykum. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqna as-samawati wal-ardha wa ma baynahuma illa bil-haqq. Wa inna as-sa'ata la'atiyatun fasfahi as-saffha al-jamil. ما متعنا به أزواجاً
Allah'a emanet olun.